Amaliy imtihondan o'tolmadim. O'lsin, jonimga tegdi. Hammasi tinchlantirishga harakat qiladi. Birinchi martaga o'tish qiyin, birinchi martaga o'tish qiyin. Man tayyorlandim. Hammasidan normal o'tib kelyapman. Startdan ham нормальный boshladim. Bo'lmasa mexanika man haydab yuribmanmi? Yo'q, mexanika haydab yurganim yo'q. 2 kungina o'rgandim. Нормальный ketyapman hammasidan. Balim tushmasidan sariq chizig'ini ham bosganim yo'q. Umuman oq chiziq bossang 100 ball ekan, lekin man даже sariqni ham bosganim yo'q. Sariq bo'lsa 20 ball ekan. Ilon izi yo'lidan ham boshqasidan ham normal o'tib kelyapman. Уже man 9-mi 10-chi nimaga kelganman. Parkovkaga katta yuk mashina parkovkasiga kirib o'tiribman. Qaysi kalla bilan? Shunaqa o'zimni nervist qilyapman, borku o'sha pravasi ham o'lsin.